Juda salqinlashyapti, bilamiz. Bugun у меня настроение черный degandek, qora look kiyindim, qora lookdaman. И yoz kunlari biz холодный atirlar sepamiz, boshim og'rib qolmasin deb, chunki yoz kunlari unaqa shirin atirlar sepib bo'lmaydi, o'tkir atirlar sepib bo'lmaydi. Специально unaqa atirlarni qish kunlari, kuz kunlari sepiladi. Hozirgi mana tayyor bo'lgandan keyin o'zim sepadigan atirim Murmurni mana bunaqa qorasi. Hidi o'tkirroq, o'tkir bo'lib o'tkir emas и sal сладкий roq, bunaqa ob havoni zo'r ko'taradi. Bunaqa atirlarimiz Murmurni shunaqa qorasi. Dizaynini qaranglar, o'zimga o'xshagan, chiroyli deysizku. И maza qilib sepib ketamiz. Стойкость i ham вообще zo'r. O'zi Murmur atirlarini hammasini ifori вообще zo'rda. O'shaning uchun tayyorman. Bugun qizlarimiz bilan ko'rishib, maza qilib o'tirib, gaplashib kelamiz. Sizlarni ham komandamga taklif qilib qolaman.